Assalomu alaykum. O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi va xorijdagi diplomatik missiyalarimiz faoliyatiga oid muhim voqealar bilan yaqindan tanishtirib boramiz. Diplomatik dayjest ko'rsatuvining ushbu sonida xorijiy davlatlar elchilari va xalqaro tashkilotlar vakillari bilan uchrashuvlar hamda siyosiy, ijtimoiy, madaniy tadbirlar haqida ma'lumot olasiz. O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi rahbari Baxtiyor Saidov hafta davomida qator uchrashuvlar o'tkazdi. 11-12 mart kunlari O'zbekiston Tashqi ishlar vaziri vazifasini bajaruvchi Baxtiyor Saidov boshchiligidagi mamlakatimiz delegatsiyasi Eronda tashrif bilan bo'ldi. Tashrif doirasida O'zbekiston vakillari Eron Islom Respublikasi prezidenti Ibrohim Raisi tomonidan qabul qilindi. Tashrif doirasida shuningdek Tashqi ishlar vaziri Husayn Abdullahyon, yo'llar va shaharsozlik vaziri Mehrdod Bazirposh, sanoat, konlar va savdo vaziri, O'zbekiston-Eron hukumatlararo komissiyasi ham raisi Rizo Fotimi Amin bilan uchrashuvlar o'tkazildi. 13 mart kuni O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligida Baxtiyor Saidovning Birlashgan Millatlar Tashkilotining inson huquqlari bo'yicha oliy komissari Folker Turk bilan uchrashuvi bo'lib o'tdi. Oliy komissarga mamlakatimizda boshlangan konstitutsiyaviy islohotlar haqida so'nggi ma'lumotlar taqdim etildi. O'zbekiston bilan Birlashgan Millatlar Tashkiloti va uning tuzilmalari o'rtasida inson huquqlari sohasida hamkorlikni yanada faollashtirish masalalari ham ko'rib chiqildi. Xuddi shu kuni Baxtiyor Saidov Pokiston elchisi etib tayinlangan Ahmad Faruqdan ishonch yorliqlari nusxalarini qabul qildi. Suhbat chog'ida ikki davlat o'rtasidagi siyosiy, savdo-iqtisodiy va transport kommunikatsiya aloqalarini yanada rivojlantirish bo'yicha takliflar ko'rib chiqildi. Ahmad Faruq 2020-2023 yillarda Pokistonning mamlakatimizdagi diplomatik missiyasiga rahbarlik qilgan elchi Said Ali Asad G'iloniy o'rniga tayinlandi. 14 mart kuni O'zbekiston Tashqi siyosat idorasi rahbari Baxtiyor Saidov Niderlandiya elchisi etib tayinlangan Andre Karistensning ishonch yorliqlarini qabul qildi. O'z faoliyatiga kirishgan Niderlandiya elchisi bilan muzokaralarda Baxtiyor Saidov savdo-sarmoyaviy hamkorlik va parlamentlararo muloqotni institutsionallashtirish taklifini bildirdi. 17 mart kuni Rossiya prezidentining xalqaro madaniy hamkorlik bo'yicha maxsus vakili Mikhail Shvitkoy bilan uchrashuvda O'zbekiston va Rossiya o'rtasida madaniyat, ta'lim va turizm kabi sohalardagi hamkorlikni yanada kengaytirish masalalari muloqot markazida bo'ldi. 15 mart kuni O'zbekiston Tashqi ishlar vazirining o'rinbosari Bahromjon Aloyev Mustaqil davlatlar hamdo'stligi bosh kotibining birinchi o'rinbosari bilan uchrashdi. Mustaqil davlatlar hamdo'stligi ijroiya qo'mitasi delegatsiyasi rahbari bo'lgan Leonid Anfimov bilan muzokaralarda O'zbekistonning ushbu tuzilma bilan hamkorligining dolzarb jihatlari, qo'shma dasturlarni amalga oshirish jarayoni, shuningdek rejalashtirilgan ko'p tomonlama tadbirlarga tayyorgarlik masalalari ko'rib chiqildi. O'zbekiston Tashqi ishlar vazirining o'rinbosari G'ayrat Fozilov qator davlatlar elchilari hamda xorijiy tashkilot vakili bilan muzokaralar o'tkazdi. 16 mart kuni Germaniya elchisi Tilo Klinner bilan bo'lib o'tgan uchrashuvda o'zaro hamkorlikning dolzarb masalalari ko'rib chiqildi. G'ayrat Fozilov shu kuni Belarusning mamlakatimizdagi elchisi Leonid Marinichni qabul qildi. Uchrashuvda ikki tomonlama hamkorlikning bugungi holati va rivojlantirish istiqbollari muhokama qilindi. 17 mart kuni Chexiya elchisi Vatslav Yelek bilan o'tkazilgan muzokaralar chog'ida turli sohalardagi hamkorlikni yanada mustahkamlash yuzasidan fikr almashildi hamda rejalashtirilgan tadbirlar jadvali ko'rib chiqildi. Xuddi shu kuni G'ayrat Fozilov Birlashgan Millatlar Tashkilotining qochqinlar bo'yicha oliy komissari boshqarmasining Markaziy Osiyo bo'yicha mintaqaviy vakolatxonasi rahbari Hans Schodder bilan uchrashdi. Muloqotda o'zaro manfaatli sohalardagi hamkorlik masalalari muhokama qilindi. Afg'oniston xalqiga, xususan Termiz shahridagi xalqaro ko'p funksiyali transport logistika xabi orqali insonparvarlik yordami ko'rsatish sohasida yaqin hamkorlikni davom ettirishga o'zaro tayyorlik bildirildi. Dasturimizni xorijdagi diplomatik missiyalarimiz faoliyatiga oid xabarlar bilan davom ettiramiz. O'zbekistonning Tojikistondagi elchixonasi tomonidan Tojikiston Milliy universitetida Dushanbe shahridagi oliy ta'lim muassasalarida tahsil olayotgan va ushbu mamlakatda yashayotgan vatandoshlar ishtirokida O'zbekistondagi konstitutsiyaviy islohotlar mavzusiga bag'ishlangan davra suhbati tashkil etildi. Mamlakatimizning Seuldagi elchixonasi diplomatlari Pusan xorijiy tillar universitetida tahsil olayotgan o'zbekistonlik talabalar bilan uchrashdilar. O'zbekistonda yoshlar siyosati bo'yicha amalga oshirilayotgan islohotlar mavzusi mazkur tadbir markazida bo'ldi.
Varshavada O'zbekistondagi konstitutsiyaviy islohotlarga bag'ishlangan davra suhbati bo'lib o'tdi. Unda Polshaning yetakchi ommaviy axborot vositalari xodimlari ishtirok etdi. Tadbirda konstitutsiyaviy komissiya faoliyati, shuningdek konstitutsiyaviy qonun loyihasining umumxalq muhokamasi davomida jamoatchilik, fuqarolik jamiyati institutlarining keng ishtiroki haqidagi batafsil ma'lumotlar taqdim etildi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti Xotin-qizlar ahvoli bo'yicha komissiyasining 67-chi sessiyasida O'zbekiston delegatsiyasi ishtirok etdi. Mazkur tadbir doirasida O'zbekiston vakillari Birlashgan Millatlar Tashkiloti ayollar tuzilmasi, Birlashgan Millatlar Tashkiloti aholishunoslik jamg'armasi hamda Vengriya va Qirg'iziston hukumati vakillari bilan ikki tomonlama muzokaralar o'tkazib, joriy yil aprel oyidan boshlab Birlashgan Millatlar Tashkiloti ayollar tuzilmasining O'zbekistondagi faoliyati va loyihalarini amalga oshirishga mas'ul menejer lavozimini joriy etish bo'yicha kelishuvga erishildi. O'zbekiston delegatsiyasi Mavritaniya poytaxti Nuakshot shahrida bo'lib o'tgan Islom hamkorlik tashkiloti tashqi ishlar vazirlarining 49-chi sessiyasida ishtirok etdi. Yig'ilish doirasida O'zbekiston tomoni qator rezolyutsiyalarni qabul qilish uchun taqdim etdi. Yurtimiz hayotining turli jabhalaridagi o'zgarishlar va yangiliklar xorijiy ommaviy axborot vositalarining doimiy e'tiborida bo'lib turibdi. Ular tomonidan o'tgan hafta e'lon qilingan maqolalar bilan qisqacha tanishtirib o'tamiz. Yevropaning EU-Report yangiliklari tahliliy portalida Konstitutsiyaviy sud referendum o'tkazish to'g'risida qaror qabul qildi sarlavhali maqola e'lon qilindi. Indoneziyaning mashhur Gontor News va Actual Online yangiliklar agentliklari tomonidan byurokratiyasiz yangi O'zbekiston xalq manfaatlari yo'lida sarlavhali maqola o'quvchilar e'tiboriga havola qilindi. Xitoyning yetakchi ommaviy axborot vositalari sahifalarida O'zbekistonda gender tengligiga ustuvor ahamiyat berilayotganiga bag'ishlangan turkum maqolalar chop etildi. Misrning Sada al-Balad axborot agentligi veb-sahifasida O'zbekiston Senati yangi konstitutsiya bo'yicha ovoz berish 30 aprel kuni bo'lib o'tadi nomli maqola joylashtirildi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti yangiliklar xizmati Birlashgan Millatlar Tashkilotining inson huquqlari bo'yicha oliy komissari O'zbekistondagi Sahrodagi Lurga tashrif buyurdi sarlavhali maqola va video materialni e'lon qildi. Bu bizning so'nggi xabarimiz edi. Kelgusi dasturlarimiz orqali uchrashguncha xayr, salomat bo'ling.